Xayolim bir o'zingda, ko'zlarim yo'llaringda. Xayolim hanovi delfinda, ko'zlarim Hasan bilan Husanda. Ertayu kech Instagramda faqat sizsiz, faqat siz. Anaki delfinlarni chizganini birinchi marta ko'ryapmiz. O'ynanib ketay. Bizga ham chizdirib bering, qadag'ay. Adres ayting. O'zimiz boramiz, chizdirib kelaylik, onasini emsin. Qadag'ayda qarang turishini. Kim chizdi delfinni? Ah, kommentga yozib ketingmi dedim, kommentga. Aylanib ketay. Bu chiqishlaringiz borda sizlarda, kashtali chiqasizlar sizlar anaki. Bittasi bundan oldingizda ilon chizibdi. Astag'firulloh. Bunisi anavi delfin chizibdi. Men ham rassom bo'laman, onasini emsin. Tatu xizmatlari menda bor. Kelaverasizlar, men faqat Hasan bilan Husonni o'rtasiga, tepasiga chizaman, boshqa joyga chizolmayman. Zirt zirt.